Ustozni o'zlariga shaxsan Murshodjon Hojiyev to'liq ma'lumot berib kelyaptilar. Yangi proyekt, Shobadan Umurquvaynda joylashgan proyekt bo'yicha. Mana Murshodjonimiz, manager of sales menejerimiz ustozimizga bu proyekt haqida ma'lumot berib ketyaptilar. Bu proyektimiz 2028-yildan boshlab qurilishi bo'ladi. Bu yerda hamma qulayliklar: maktab, bog'cha, shifoxonalar, ko'rib turganingizdek, mana zamonaviy qishloqda quriladigan ofislar mavjud. Jami hukumatning rejasi bo'yicha